Assalomu alaykum. To'g'ri gapmi, aka? To'g'ri gapmi? O'tir, qizim, o'tir. Qizim, bank tomondan kelyapsan, bankda ishlaysanmi? Yo'q, aka. To'yim bo'lish arafasida edi. Shunga kredit olgani kelgandim. Kuyov bola qancha расход ing bo'lsa, nima kerak bo'lsa, kredit olsang, mayli, men o'zim to'layman to'ydan keyin deb aytdilar. Shunga 100 million kredit oldim. Voy, hamma xarajatni kuyov bola to'lar ekanmi? Otasiga ming rahmat. Молодец. Ota o'g'il ekan. Qaynotasini спальня sida yotmaydigan seni yigitingga o'xshagan yigitlar ko'payaversin. Men havas qildim, havas qildim. Мужик bola ekan. Ming rahmat. Chetroqda to'xtasangiz, kuyov bola chiqaman degandilar. Shunga birga olib o'tib ketardik. San qani u? Voy, chiqib turibdi ekan, to'xtab turibdilar. Shumi? Shu bola. Erga tegayotgan yigiting shumi? Ha, shu bola. Ha, aka, shu bola. Necha qolib ketding? O'tir. Qizim, turmushga chiqayotgan yigiting shu, ha? Ha, aka. O'zlarcha zamon qahramoni, герой sizda. Birov nomiga kredit olguncha o'zing davolasang bo'lmaydimi, a? Qizim, butun mahalla taniydi buni. Bu kasalki bu bola. Tutqunog'i bor, eng yomoni kechqurun ko'rpaga siyib qo'yadi. Shunaqa turmushga chiqasizmi? Siyg'oq. Sunnat aka, bu nima degan gap? Unaqa emas, unaqa emas. To'xta, shoshma, ketma. Unaqa emas, borangiz. Siz menga kredit oldirguncha o'zingiz davolating. Siyg'oq. Men senga kimman? Dadangmanmi? Shu hayotda meni ham yashash haqqim bormi, yo'qmi? A? 5 yil o'qitdim, o'g'lim. Hali ta'lim krediting to'lab bo'lganim yo'q. Mana bu mashina ham kreditda, yana ustiga ustak buni nomiga ham kredit olib beryapsan. Uni kim to'laydi? Kim? Mana sen to'laysan. Uni ham men to'layman. Sizlarni boqaman deb mana qara qorani iplar ketdim. Nima? Uylanasan. Endi uylansang ham qaynotang olib bergan спальня da yotasan. Dada, siqilmang, dadajon. O'g'lim, siqilib ketdim. Dada! Onang. Hoy do'stim, ayt, nega holing parishon? Alamdan yuraging ezilyaptimi?